Alaykum, meni hurmatli do'stlarim. Bugun men Samariddin Javobtd bilan video olaman. Ketdik. Bu video haqida maqsadimiz Samariddin Javobtddan so'raymiz. Samariddin Javobtd nima? Maqsadimiz Userga borib, menimcha, Minecraft o'ynay. Va narsalar qilamiz. Yo'q. Qolmadim. Men daraxt chopyapman, xullas. Men ham daraxt chopishim. Daraxtimni o'g'irlading. Narsa eslasimiz kerak. Bo'lsa, qani biladi Samariddin Javobtd. Samar desam ham bilam. Aychi. Samar biladi. Hozir tosh chopishimiz kerak. Birinchi navbatda. O'ylab ko'rdik. Daraxt chopishim kerak. Moskvaga yasayapman. Kechasi ham tog'larimiz kerak. Kechasi 2 kishi divan yasab olish kerak. Ikkalamiz ham. Qarshi. Chopaman. Ketdi. Verstagning oldiga borib, verstagni olishim kerak. Men hozir tosh chopishim kerak. Qayerga qo'ydim? Ana, verstagim. Hozir ovqat hal qilaman. Olib olishim kerak. So'ng ha, ovqatni olib. Sarvarga 47ga obuna bo'lib, layk. Samariddin Javobtdga ham albatta. Meni ham, Samariddin Javobtdni ham qo'llab-quvvatlanglar. Biz tezroq men 100 ta bo'lishim kerak. Men 100 ta bo'lishim kerak. Samar inshaalloh 500 ta bo'lsa, agar 500 ta kam bo'ladi unda. 500 ta bo'lsa inshaalloh, keyin 1 million bo'lish kerak. Albatta, buni so'ng narx knopkalarni Uni men bilmayman. Qanaqadir knopka olib kelib beradi. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Iltimos. Mayli, biz videoni boshladik. Men shuni o'zi, men unaqaga qiziqmaymanda. Bu aytadida, Videolarni izlayman. Ko'radi. DLSlar haqida kim bilsa, DLSlar haqida ham video olib turaman. Men Samariddin Profilga kirib, DLS haqida bor, Minecraft bor. Narsangizni video chiqishi mumkin. Kommentariyaga o'zing xohlagan o'yin, xohlagan narsalardan narsalar qilamiz. Qaysidir o'yinni nomini yozing. O'sha yozgan paytingizda biz sizlarga chiqarib beramiz o'sha o'yinni. Nechta divaningiz bor hozir sizda? Samar? Endi bitta bo'ldi, nima qilyapsan? A, men nimadirlar qilyapman. Hozir men O'zing qayerdasan daraxt o'zi? teryapman, daraxt teryapman. Ko'rdim. Sen, menga birinchi obuna anavi. Yetadi, yur manaqa. Qo'yni ko'rdim. Qo'y ko'rdim. Men yana bolta yasashim kerak bo'ldi. Qo'y bilan mol ko'rdim. Birinchi qishloq topib biladi. Qishloq meni ovqatim, hozir tezroq men ovqat qilishim kerak. Ey, anaqa tovuq bilan bolasi bor, mayli, uni o'ldiraman. Shuni o'ldirmaganim shu maygina uchun layk bosib keting. Chindan lekin. Hozir men tosh topishim kerak. Bo'lyapti, kechirasizlar. Kulgili sizlarga yoqadi-ku, to'g'rimi? Kaktus bu. Endi men Tosh chopay, yonimga kelay. Qopga tushib qoldim. Qumli joy. Aytaylik, gapir. Bo'lishi mumkin. Futbolni to'xtadi. Yasayolaman deyarli. Oyoq kiyim yasam o'zimga qanday turadi? Men hozir birinchi kirka yasab olishim kerak. Kirka bilan nima men urding hozir sen meni? O'zing urding. Urishsan men. Men tushmadim hali. Turing kerakmi? Ag'namasmi? Yana urding. Ag'namasmi? E? Qayerda? O'zing tiqilib qolding. Joning kam qoldi. Ber ovqat. Ovqat ber menga. Ma, oldim. Oldim. Ma, tayladim mol go'shti. Mol go'shti tayladim, ye. Bitta bo'ldi. O'lmasam bo'ldi men. Hammasini yeb qo'yma, hali pechga yetsa mana qilamiz. Bittasini. Menga kaloriya kerak. Bo'ldi, mana qo'y. Hali yemayapsan. Yetdi. Qo'y manaqa. Qaqa. Pechga qo'ydim. Qo'y. Hammasini qo'y. Yo'q, yiqdi. Bo'l, yo'qyapti. Men endi men o'zim aytgan ishimni qilishim kerak. Kirka, bolta, qilich. Menga hozir davolanib kerak-da. Temirli aslaha. Ha, yo'q, temir emas. Menga hozir boshqa qilyapman. Temirli aslaha iloji boricha ko'p qilishimiz kerak. Ha. Men olaman o'zimga. Meni ham. O'zimniki bor. Gel. Bratoshka, bratoshka. Qilamiz. Chunki bitta narsa qilamiz-da, syurpriz bo'ladi sizlarga. Video oxirida bu qism birinchi, ikkinchi qism bo'lishi mumkin. Lekin iloji boricha ko'p like bosib, qo'llab-quvvatlaysiz. Yo'q, bitta like bo'ladi. Nima deyapsan? Obunachilarim Oh, qurbaqani qiyor ekan. Qayerlarda yuribsan? Men Voy! Mol qidiryapman. Man yettita go'sht. Sen go'sht. Man Topilsam bo'ldi. Rax keling. Qiziqarli video bo'ldi deb o'ylayman. Hal Bo'ladi, bo'ladi. Baxtga temir topdim, baxtga. Yo'q. Temir topdim ikkita. Tushib ketding o'sha yoqqa. Yo'q. Kirdim. Temirni ko'rdim, oldim. O'ldi ketdi. Nima narsa kerak Voy, narsa. o'laman hozir men. Men maqsadim boshqa narsa edi. Man ovqat. Man ovqat. Olma uni. O'zingdan yursang kam bo'lmaysan, ket. Bo'ldi, qornim to'ydi meni. Hozir men ovqat kerak, svit kerak kechasiga. Yetma, devan. Sen bitta qo'y top, qo'y top. Menda ikkita qo'y jo'ra bor. Men narsa tushib qoldim Nima? Ye, bila. Ikkita qo'p, Meni qo'p. kim biladi, meni anavim bor edi. Nima? Kirgan? Kirkan bor edi. Mayli endi. Nimalar deyish mumkin? Yo'q. Tentak bolta yasa. Ha, bolta bor. Boltam bor. Ha? Sen qarg'a tutding bir pal. Manimi ne? Yanasan-ku. Kutbala qani? Sen kutbala. Qiz o'tir. So'kinma. Boryapman. Yur tez-tez qishloq topish kerak. Qishloqni anosini qilma. Qilolmaysan, baribir o'xshatolmaysan. Qo'y topdim, baxtga. Ikkita deman yasalamiz. O'zing kel, Arti. Voy, tushib ketdim. Qani kel. Bu komma. Yur, bitta deman yasa. Yerdayda mana. Qani men? Mana kon topdim deyarli. Topdim. Men ko'rdim. Kon topdim-da, kechirasan. Ko'mir ham topdim. Baxtli ko'mir qaziylik. Ey, naryoqda ham ko'mir bor. Tovuq kerak, tuxum kerak, tuxum kerak. Hali biz fermalar ham qilishimiz kerak. Tamam. Beshinchi oltinchi kunlarda bo'ladi. Tentak beshinchi oltini bor. Yetadi. Men bor edi lekin. Короче, temir topishimiz kerak. Chichi, короче, divanim naryoqdaki. O'pmaymi? Ketdim men. Ketdim. Yo'q, sal qoldi, sal qoldi. Qo'rqib ketdim ko'rgan paytim. Uning birinchi kanalimda. Bloging yo'q. Tez uxla. Hurmatli ustimizdan kulyapti. Kulyapti. Uxlamaydi. Bu divani yo'q. Divanimni topolmayman. Ana keldi. Orqada. Okey. Ko'zim shu qorong'uda ko'ryaptimi? Yo'q, sal qoldi. Voy, sal qoldi. Yana ko'ryapti. Divani qani kalmay? Qig'dan bilay. Ana Monster bu. Monster nima o'zi ko'p monsterni. Ingliz tilini bilsang bilasanmi? Hey, divanni olsin. Oldim. Baxtli. Yoydim. Yana shulik paydo bo'ldi. Minecraftda shulik paydo bo'laveradimi? Ha? Voy, o'ldirdi ya. O'ldirdi. Bo'l ekan. Bor narsa. O'ldirdi. Mana narsalarni. O'g'lim. Divaningni oldim. Faqat divaningni oldim. Ne hozir o'ylaman. Tez borish kerak. Divaningni olganman, narsalarni ham olishim kerak. Narsalarni ol. Voy, o'ldirman. Ey. Men narsalarimni yotoqxonada qo'yib uxla. Men uxlamayman. Bitta yotoqxona. Men yotoqxonada. Narsalarni berma xalqqa. Narsalarni ber. Qilichimni ber. Yolib kelaman. Blogimni ber. Ol. Ol, narsa. Kelib Ertaga bilasizlar. Men yoyib kelay. Ertaga ham dam olish. Men monsterlar yoyaman. Ama Evet, teknik yaptım. Bu tarafta. Moblarni ishlatib. Ular sen.